Assalamu alaykum qarindoshlar, men bugun oilam va urug' tuqqanlarim uchun guvohlik bermoqchi. Mening ismim Umar Hamdulla, Qorli shahridan. Bu surat bo'lsa, mening onam Xansaxon Samad, 60 yosh. Onam yuz yo'l yuramaydi. Aro putpalash haruvda o'tirdi. Hozir bu onamning sirtimi qayerda ekanligi, uylik tirikligi haqida hech qanday xabarim yo'q. Bu bo'lsa, bu rasmdagi mening cho'ng akam Ro'za Hamdulla, 43 yosh, uy mulk savdogari. Bu akam 2017-10 ayda tutqun qilinib, az vaqtdan keyin 25 yil kesib etilgan. Bu akam hech qanday bir Xitoyga qarshi hech qanday bir ishlari bo'lmagan, faqat Xitoyga millionlarcha boj o'tib, halol tijorat qilib kelgan. Bu rasmdagi bo'lsa, mening kichik akam Mamat Hamdul, 37 yosh. Bu akamni uy mulk savdogari. Bu akam 2017-12 ayda kampaga ketib, kampadan 15 yillik qamoq kesib etilgan. Bu akamning hozir hech qanday xabari yo'q, uylik tiriklik to'g'risida. Bu rasmda ko'rsam, mening ocham Zaynugul Hamdulla, 37 yosh. Bu ochamdan hozir uylik tiriklik to'g'risida hech qanday xabar ola olmadim. Bu rasmda ko'rsam, mening qaynotam Avlimit Ziyovudun. Qaynotam Qorli shahridagi cho'ng masjidining imomi edi. Qaynotamning 2017 yili tutqun qilinib, hozirgacha hech qanday xabarni bilmadim. Kasbimni yo boshqa hech qanday xabar ololmadim. Bu rasmdagi bo'lsa, mening ayolimning aksi bo'ldi, Muhammad Avlimet. 2017 yil 4 ayda Misrdan vatanga tushib, shu payt hozirgacha hech qanday izlariga yo'q. Mening qaynonam O'rgul Barat. Qaynonam to'g'risida hech qanday aloqa yo'q. 2017 yil qaynotam bilan birga tutqun qilingan, hozirgacha hech qanday xabar ola olmadim. Men oxirida bu video orqali butun dunyodagi insonlardan va barliq davlatlardan yordam so'raymanki, bu oilam bilan bir normal aloqani asl keltirib berishiga shu to'g'risida bir yordam, destek berishini istayman. Rahmat.